Abror, buni quvalinglar, ko'taralarmikin? Quvalinglar, katta yangilikka tayyormisizlar? 280, 250 ming sotilgan evakuatorlarimiz 220 ming so'm. Keling, aka. Mana чехол lar, universal чехол larimiz hamma mashinaga tushadi. 800 ming, 1 million sotilgan. Hozirgi kunda narxlarni 700 ming qilib beramiz. O'ta sifatli har xil assortimentimiz bor. Keling, aka. Videoregistrator. Полный ekran, sensor, kamera, регулировка, качество si o'ta удар, 500 ming, 550 ming sotilgan, 450 ming so'm. Mana har xil akkumulyatorlarimiz bor, original. Undan tashqari mana atirlarni zo'ri hidi 50 ming, 60 ming sotilgan. Oh, hidi zo'r ekan, 30 ming so'mdan. Undan tashqari mana Kenworth 718 kolonka 100 dollar sotilgan, 90 dollar qilib beramiz. Trendda bo'lgan Monster sochiqlar 50 ming, 60 ming sotilgan, 30 ming so'mdan. Mana vertolyotlar. Vertolyotlar 50 ming sotilgan, 35 ming so'mdan. Kelaverasizlar. Bu aksiyamiz bir oy davomida davom etadi, faqat Avtomansur obunachilari uchun. Bundan tashqari har hafta shu videomiz tagida aktiv bo'lgan obunachilarimiz uchun ajoyib sovg'amiz bor. Hammalaringga omad.